Qo'pol qilib aytganda, hali tili chiqmasdan bolalar bugun telefonni ishlatishyapti. Hali o'zini kimligini bilmasdan, hali o'zi xotirjam taomlanadigan darajaga yetmasdan turib, telefonni o'yinlarini o'ynaydi, boshqa ishlar qiladi. Va hokazo shu narsalar bilan mashg'ul bo'lishyapti. Yoshlar bugun ba'zi holatga o'xshab, zulmda bir-birini urib, so'kib, o'yin kulguvda, ayshu ishratda yashayotgan bo'lsa, bu xalq uzoqqa bormaydi. Bu xalq tez orada yo'q bo'lib ketadi yoki masalan rasil bir jirkanch holatga tushib qoladi. Bugun o'zini o'zi o'ldirayotgan insonlar johil odamlar. Bugun kishilarning qonini to'kayotgan insonlar johil odamlar. Bugun ota-onasining haqqini bilmayotgan insonlar johil odamlar. Bugun farzandini to'g'ri tarbiya qilmayotgan inson johil odam. Bugun 50 ga kirib, 70 ga kirib ham hali ham yaratgan egasini tanimayotgan inson johil inson. Ba'zi mana domlalarning oldiga kelib savol so'rashadi. Domla, falon mavzu nima qilay deydi. Mana bunday deb javob aytsangiz, ammam falondaki degandiku deydi. Pistachi xotin mana bunaqa degan deydi. Kim ergashayotganini o'zi ham bilmaydi. U kim u? Kimni gapini aytyapsan? Sen shunaqa deyishganda menga. Xo'p, kim aytgan? Qaysi inson aytgansa, qoyillatib bir tayinlik insonning orqasiga qo'ya olmaydi. Alloh saqlasin. Bunaqa so'zni aytishga tilim bormaydi ba'zida. Og'zida sigaret bo'lib turgan inson bugun din haqida gapiryapti. Og'ziga harom narsani solgan inson bugun din haqida gapiryapti. O'sha odamni eshitib turib odam amal qilyapti. O'zi gunohda yashayotgan inson din haqida gapiryapti. O'sha odamni gapiga ergashib ketyapti haligi ko'zi ko'r odam. Chunki uni ko'zi ko'rdi. Ko'zi ko'r odam kimga ergashayotganini bilmaydi. Qo'lidan shayton ushasa ham ergashib ketaveradi. İnşallah bugünkü cuma mavizamız, cuma mavizasının mavzusu hammamiz uchun har zaman, har makon, har bir vaqtda dolzarb bo'lgan mavzulardan biri yoshlarni ilm ma'rifatga qaratish degan unvon mavzu ostida inshaalloh suhbatlashamiz. Bu o'zi aslida mavzuda ko'proq yoshlar bir xoslangan yoshlarga bir e'tibor qaratishlik alohida so'z bilan alohida jumla bilan e'tirof qilingan o'zi aslida har doim ham ilm haqida gapirilganda bu ilm hammamizga taalluqli bo'ladi. 7 yoshdan 70 yoshgacha hammamizni o'zini ichiga jamlovchi va bu targ'ib har bir insonga taalluqli bo'ladigan targ'iblardan hisoblanadi. Endi xossatan ilmni o'rganish martabasi, ilm ko'proq foyda beradigan, ilmni ko'proq hosil qilish imkoniyati bo'ladigan davr insonni hayotida bu yoshlik davr, yigitlik, o'smirlik davri hisoblanadi. Aynan mana shu davrda hosil qilingan ilm, olingan ilmda foyda bo'ladi. Yoshlar jamiyatni, xalqlarni umidi, xalqlarni orzusi hisoblanadi. Bugun biz agar yoshlarni hayotiga qaraydigan bo'lsak, yoshlar hayotga juda ham oddiy, juda ham yengil, e'tiborsiz qarayotganliklarini ko'ramiz. Ular aytishadiki, ba'zida men hali kichkinaman, men hali jamiyatni o'zgartiradigan darajada emasman. Bu ishlar meniki emas, bu vazifalar meniki emas, bu ishlarni kattalar qilish kerak. Yoshi keksalarimiz yoki bo'lmasa yoshi ulug'larimiz qilish kerak. Yoshi katta odamlarning ishi, jamiyatning ulug'larining ishi bu ishlar deb turib, jamiyatdagi katta ishlardan yoshlar o'zlarini chetga olib, ya'ni bu ish ularga taalluqli emasdek go'yoki o'zlarini tushishadi. Eng avvalo mana shunday shu jamoatda o'tirgan yoki bo'lmasa boshqa o'rinlarda bizning suhbatimizni eshitayotgan yoshlarga aytadigan so'zimiz shuki, biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hayotlarini o'rganadigan bo'lsak, sahobalarning hayotlarini o'rganadigan bo'lsak, ko'ramizki, ilmni yoygan, ilmga xizmat qilgan, ilmga rivoj bergan zotlar yoshlar hisoblanadi. Ilm, ma'rifat, yaxshiliklar, mamlakatlarni fathlari, mamlakatlarni ma'rifatlari ularga dinni yetkazishlik vazifasini yoshlar bajarishgan. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga yosh jihatdan eng yaqin bo'lgan sahobalardan birlari Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu. Eng birinchilardan bo'lib islomni qabul qilgan zot Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu. Islomni qabul qilganlarida yoshlari 38 da bo'lgan. Yoki bo'lmasa islomga eng ko'p quvvatni bergan,
İslam'daki insanlarga, Müslümanlarga ko'p xotirjamlikka sababchi bo'lgan zot Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu'dan deyarli 10 yosh kichkina bo'lgan. Hali 30 ga kirmagan bo'lganlar. Ha, 30 ga kirmagan holatda butun musulmonlarni qalblariga xotirjamlik kirganki, Umar radhiyallohu anhu islomlari sababidan. Hazrat Ali radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ilmni eshigi deb ta'rif bergan zot islomni qabul qilgan paytlarida, musulmon bo'lgan paytlarida yoshlari 10 yoshdan kichkina edi. Ulamolarimiz aytadilarki, sahoba radhiyallohu anhum ajmainlarni agar hayotlariga qaraydigan bo'lsak, ularni aksarlari 18 va 20 yoshni oralig'ida bo'lgan. Ko'p islomga xizmat qilgan, dinga quvvat bergan, dinni yoyilishligiga sababchi bo'lgan zotlar aynan islomni qabul qilgan paytlarida, aynan Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning yonlarida turib, u kishiga yelkadosh bo'lgan paytlarida yoshlari 18-20 yoshlar atrofida bo'lgan. Bu dinga rivoj bergan insonlar yoshlar hisoblanadi. Islom hammamizniki. Hammamiz o'zimizni qo'limizdan keladigan vazifani, mas'uliyatni bajaradigan bo'lsakgina o'shanda maqsad hosil bo'ladi. Ilm o'rganish har bir insonning vazifasi, har bir insonning mas'uliyati. Va xosatan hali fikrlarimiz butun bo'lgan, hali xotiralarimiz mustahkam bo'lgan hayotiy davrimiz bizni yoshlik davrimiz hisoblanadi. Ulamolarimiz aytadilarki, yoshlik bu dinni, ummatni, millatni, xalqlarni kelajagi umidi, ularni suyanchi ekanligini hamma yaxshi biladi. Hattoki bu narsani dushmanlarimiz ham yaxshi biladi. O'zlarini islomga va musulmonlarga dushman deb bilgan insonlar ham bu narsani yaxshi bilishadi. Shuning uchun ham qaraydigan bo'lsak, dinni dushmanlari ko'proq yoshlarni buzishga harakat qiladi. Ularni qaratilgan jihatlari e'tiborlarini aksari yoshlarga qaratilgan bo'ladi. Bugun bizga ommaviy balolardan bittasi telefon balosida eng ko'p dardlanayotgan, eng ko'p kasallanayotgan insonlar yoshlar. Qo'pol qilib aytganda, hali tili chiqmasdan bolalar bugun telefonni ishlatishyapti. Hali o'zini kimligini bilmasdan, hali o'zi xotirjam taomlanadigan darajaga yetmasdan turib telefonni o'yinlarini o'ynaydi, boshqa ishlar qiladi va hokazo shu narsalar bilan mashg'ul bo'lishyapti. Bu narsa nima uchun desa, ularga bugun bu narsa qiziq bo'lyapti. Ularni fikriga, aqliga, dunyoqarashiga, qiziqishiga mos kelyapti. Bu narsa ustida minglab, millionlab insonlar ishlashyapti. Qanaqa qilsak yoshlarni o'zimizga qaratamiz? Qanaqa qilsak yoshlarni o'zimizga jalb qilamiz degan tushuncha bor. Qaysi bir millatki, qaysi bir xalqki agar yoshlarini to'g'ri tarbiya qiladigan bo'lsa, u millatni, u xalqni kelajagi bo'ladi. Ulamolarimiz aytadilarki, yoshlar kelajak haqida so'zlovchi sodiq til hisoblanishadi. Kelajak haqida xabar berishadi. Bir millatni, bir xalqni kelajagini ko'rmoqchi bo'lsa, insonlar ularning yoshlariga qaragan. Nima deya yashayapti? Yoshlar bugun ba'zi holatga o'xshab, zulmda, bir-birini urib, so'kib, o'yin kulguvda, ayshu ishratda yashayotgan bo'lsa, bu xalq uzoqqa bormaydi. Bu xalq tez orada yo'q bo'lib ketadi yoki bo'lmasa razil bir jirkanch holatga tushib qoladi. Qaysi bir millatning yoshlari o'rnlaridan tursa, qaysi bir millatning yoshlari biz ilm o'rganishimiz kerak, men xalqimni, dinimni, millatimni kelajagiman deb biladigan bo'lsa, mana shu jamiyatda, mana shu insonlar jamoasida yaxshilik bo'ladi, baraka bo'ladi. Endi aytganimizdek, yoshlik marhalasi, yoshlik davri ilm o'rganadigan davr, ilm o'rganadigan marhala hisoblanadi. Yoshimiz katta bo'lgan sari bizning tashvishlarimiz ko'payadi. Bitta jam bo'lgan otalarimiz, akalarimiz yaxshi bilishadi. Kechagi hayotimizdan ko'ra bugungi hayotimizda bizda tashvish ko'proq. Bugun g'amimiz ko'proq. Kecha bitta o'zimiz haqimizda edi tashvishimiz. Uylanganimizdan keyin ayolimiz haqida tashvish boshlandi.
Farzandli bo'lganimizdan keyin farzandlarimiz haqida tashvish boshlandi. Ota-onalarimiz keksaygandan keyin ota-onalarimiz haqida tashvishimiz boshlandi. Va yana har bir kunimiz borki, bizni tashvishimizga, bizni mashg'ulligimizga yana ishlar qo'shilishni boshlaydi, ishlar qo'shilishni davom etadi. Yoshlarchi, ularda oshiqcha tashvish yo'q. Oshiqcha qiyinchilik yo'q. Hayot ular uchun hamma narsa qilish imkoniyati uchun hozirlab berib qo'yilgan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hadisda tanbih berib, ogohlantirib aytadilarki, ni'matani min ni'amillahi mag'bunun fiha kathirun minan nas as-sihha wal farag. Mana shu hadis mashhur va ma'lum bo'lgan hadislardan. Hammamizni quloqimizni ostida turish kerak bo'lgan, ikki ko'zimizni oldida turish kerak bo'lgan hadis hisoblanadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytibdilar, ni'matan min ni'amillah. Alloh subhanahu va taoloning ne'matlarini orasida ikkita ne'mat bor. Allohning bizga bergan ne'mati ko'p. Adoqsiz, adatsiz ne'matlar bor. Shularning orasida ikkita ne'mat borki, mag'bunun fiha kathirun minan nas. Bu ne'matdan ko'pchilik insonlar johildir. Ko'pchilik insonlar bu ne'matni qadriga yetmaydi. Bu ne'matni insonlar his qila olmaydi. Bundan qadriga yetmaydidan murod juda ham kam, juda ham sanoqli insonlargina bu ne'matni his qilishadi. Bu ne'matni ne'mat ekanligini bilishadi, uni o'rniga qo'yishadi. Birinchisi as-sihha, sog'lik, va keyingisi al-farog. Ishlardan, mashg'ulotlardan ozod bo'lib turgan paytimiz. Hali mushkulotlar bizni qiynab qo'ymagan payt. Yoshlik davri xuddi shunaqa. Hamma narsaga kuchimiz yetadi. Hamma narsaga qurbimiz yetadi. Sog'lik bor. Bugun biron bir yosh katta insonga biz aytsak, kitob o'qing, desak, jismoniy bir qancha bahona bor. Ko'zim yaxshi o'tmaydi. Yaxshi ko'ra olmayman. Yosh katta bo'lgan sari insonning ko'zini nuri ketadi. Yarim soat o'qisam ko'zim tinib ketadi. Ko'zim yoshlanib ketadi. Yoki bo'lmasa xatni tanimayman, xatni o'qishim qiyin bo'ladi. Xatni o'qish men uchun murakkab. Va hokazo. Sog'likka taalluqli bo'lgan muammo ko'p. Kitob o'qing desa boshim og'riydi. Oshiqcha o'tira olmayman, oshiqcha o'qa olmayman. Va hokazo. Jismoniy kasallik, jismoniy nuqson insonning yoshi o'tgan sari unda ko'payib boradi. Insonning hayoti bir xil emas, bir tekis emas. Qarilik kasalliklari bor. Yoshimiz o'tishi bilan bizga yetadigan nuqsonlar, kamchiliklar bor. Yoshlik davrida unaqa emas. Mana shu yerda o'tirgan yoshlarimiz soatlab kitob o'qish imkoniyatimiz bor. Na boshimiz og'riydi, na ko'zimiz tinadi. Unaqa narsa yo'q. Hammasi joyida, alhamdulillah. Hech ham muammoimiz yo'q. Yoki masal farog. Boy aytganimizdek bo'shligimiz. Alloh subhanahu va taolo bizni biron bir narsa bilan mashg'ul qilib qo'ymasligimiz, ya'ni mashg'ul qilib qo'ymaganligi. Ulamolarimizdan ba'zilari aytadilarki, farog'ul vaqti minal ashg'ali ni'matun azimatun. Mashg'ulotlardan, yumushlardan, muammolardan vaqtni forig' bo'lishi, vaqtni bu narsalardan xoli bo'lishligi eng katta ne'matdandir. Alloh subhanahu va taolaning bergan katta ne'mati. Bugun yoshlarimizga ogohlanish imkoniyati bor. Tanbih kelyapti, ogohlanish kelyapti. Ertaga bunaqa bo'lmaydi. Ertaga albatta, albatta bizni mashg'ulotimiz bo'ladi. Bizni fikrimizni olib turadigan, bizni e'tiborimizni qaratib turadigan narsa bo'ladi. Yosh katta bo'lganda ko'p ko'ramiz, ko'p eshitamiz insonlar endi bo'ldi, Qur'on o'qishni boshlayman deydi. Bunaqa misol juda atrofda ko'p. Ma'lum bir darajaga yetganda tijorati shunaqa insonlar borki aytadiki, tijoratim ma'lum bir darajaga yetdi, oyiga menga falon pul kelib turadigan bo'ldi, hamma narsamni yig'ishtiraman deydi, o'qiyman deydi. O'qolmaydi. Bir oyga bormaydi. Yana o'zini hayotiga eski turmushiga qaytadi. Nimaga? Chunki uni faqat tashvishi endi yeb ichish emas o'z aslida. Oila tashvishi bor, boshqa muammolari, boshqa munosabatlari bor. Xuddi shunaqa bugun yoshlarda bu tashvish yo'q. Yoshlarda shu imkoniyat bor. Alloh subhanahu va taolo bergan ne'matni eng ulug'i, eng buyugi bo'shlik ne'mati bor. Ilmga o'zimizni sarflash imkoniyati bor. Wa kana as-salafu as-solihun yakrahuna min ar-rajuli an yakuna farighan la huwa fi amri dinihi wa la huwa fi amri dunyahi.
Aytilyapti ki, solihlarimiz ay kishini na dini, na dunyosi ishi bilan mashg'ul bo'lmasdan bekor o'tirishligini yomon ko'rishardi. Bu ishni yaxshi ko'rishmasdi. Bugun bizni soatlab telefon titishligimiz, soatlab kino ko'rishligimiz, soatlab o'zimizni umrimizni choyxonada, safsata, g'ibat suhbatlarda o'tkazishligimiz nomamizga gunoh bo'lib yozilyapti. Noto'g'ri ishda hayotimizni o'tkazyapmiz. Biz shu kunlarimizni, shu soatlarimizni ilmga sarflashligimiz mumkin. Ilmni o'tkazishligimiz mumkin. Ilmlik bo'ladigan bo'lsak, ilm egasi bo'ladigan bo'lsak, faqat va faqatgina o'zimiz uchun yaxshilik qilamiz. O'zimizni darajamiz, o'zimizni martabamiz ko'tarilishligiga sababchi bo'ladi. Agar ilm bizda bo'ladigan bo'lsa, biz ilmlik bilan sifatlanadigan bo'lsak, jahillikni, o'zimizda bo'lishi mumkin bo'lgan jaholatni davolagan bo'lamiz. Jahillik go'yoki ko'r insonga o'xshaydi. Jahil insonni ko'zi ko'r bo'ladi. Hamma xalqlardagi buzg'unchiliklarni jahillar qiladi. Bugun din haqida noto'g'ri so'zni gapirib yurgan odamlar jahil odamlar. Bugun o'zini o'zi o'ldirayotgan insonlar jahil odamlar. Bugun kishilarni qonini to'kayotgan insonlar jahil odamlar. Bugun ota-onasini haqqini bilmayotgan insonlar jahil odamlar. Bugun farzandini to'g'ri tarbiya qilmayotgan inson jahil odam. Bugun 50ga kirib, 70ga kirib ham hali ham yaratgan egasini tanimayotgan inson jahil inson. Bugun Alloh subhanahu va taoloning ne'matida yashab, Alloh subhanahu va taoloning inomlarida yashab, hayotini isrof qilayotgan, hayotini zoyi qilayotgan inson jahil inson. Ko'zi ko'r inson. Biz jahillikni o'zimizda davolashimiz kerak. Jahillikni o'zimizdan ketkizishligimiz kerak. Jahillikni ketkizadigan bo'lsak, ko'zimiz ochilgan bo'ladi. Hamma narsani haqiqatini ko'rishni boshlaymiz. Hamma narsani bilamiz. Shuning uchun bizga ilm kerak. Alloh subhanahu va taolo jahillikni ko'zi ko'r insonga qiyos qilib, marhamat qilib aytadiki: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min robbikal haqqu kaman huwa a'ma." Sadaqallohu azim. Ra'd surasi 19-oyat karima. Alloh aytayapti: "Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min robbikal haqqu kaman huwa a'ma." Ya'ni Robbingdan sizga nozil qilingan narsa haq ekanligini biladigan inson. Alloh subhanahu va taolo sizga nozil qilgan narsani haq ekanligini biladigan inson ko'zi ko'r bo'lgan inson kabi emasdir. Alloh subhanahu va taolodan haq narsani ilm egasi, ma'rifat egasigina biladi. Ko'zi ko'r bo'lgan, jahil bo'lgan inson bu narsani bilmaydi. Ya'ni jahil inson, ilmsiz inson xuddi ko'zi ko'r bo'lgan insonga o'xshaydi. U hamma narsaga muhtoj bo'ladi. Uni kim sudrasa ketaveradi. Uni kim qo'lidan yetaklab olib ketadigan bo'lsa o'sha tomonga qarab yuraveradi. Bu ham diniy asosiysi, ham dunyoviy ishlarda xuddi shunaqa. Diniy mavzularda farazan bizda ilm yo'q, bizda ma'rifat yo'q. Xohlagan odam kelib bizni yo'ldan ozdirib ketaveradi. Xalqlarimizning musibatlaridan bittasi ba'zida mana domlalarning oldiga kelib savol so'rashadi. Domla, falon mavzu nima qilay deydi. Mana bunday deb javob aytsangiz, ammam falondaki degandiku deydi. Pistachi xotin mana bunaqa degani deydi. Kimga ergashayotganini o'zi ham bilmaydi. U kim u? Kimni gapini aytyapsan? Sen shunaqa deyishganda menga. Xo'p, kim aytgan? Qaysi inson aytgan desa, qoyillatib bir tanilik insonni orqasiga qo'ya olmaydi. Qo'shnidan eshitdim, choyxonada o'tirganda eshitdim. Alloh saqlasin. Bunaqa so'zni aytishga tilim bormaydi ba'zida. Og'zida sigaret bo'lib turgan inson bugun din haqida gapiryapti. Og'ziga harom narsani solgan inson bugun din haqida gapiryapti. O'sha odamni eshitib turib odam amal qilyapti. O'zi gunohda yashayotgan inson din haqida gapiryapti. O'sha odamni gapiga ergashib ketyapti haligi ko'zi ko'r odam. Chunki uni ko'zi ko'rdi. Ko'zi ko'r odam kimga ergashayotganini bilmaydi. Qo'lidan shayton ushlasa ham ergashib ketaveradi. Ilmlik insonning ko'zi ochiq bo'ladi. Ma'rifatlik insonning ko'zi ochiq bo'ladi. Dunyoviy mavzuda ham xuddi shunaqa. Farazan masjid quryapmiz, masjid qurishni boshlasak, bizga kelib hamma aql o'rgatadi.
umrida o'zi bitta chaylak qurmagan odam ham kelib aql o'rgatadi. Mana bunday qurish kerak dedi. Yerni mana bunday kovlash kerak, g'ishni mana bunday terish kerak dedi. Hamma gapiraveradi. Agar biz shu ishni bilmaydigan bo'lsak, yoki bo'lmasa ishni egasiga topshirmagan bo'lsak, haligi odamni gapiga ergashib ketaveramiz. Ko'zi ko'r odamga o'xshab. Ha shuni qilish kerak ekan, falonchi aytdi. Siz kimsiz? Siz quruvchimisiz? Siz nechta masjid qurgansiz? Degan savol berishni bilmaymiz-da. Ha falonchi aytdi-ku, ergashib ketaveramiz deymiz. Ko'zi ko'rlik xuddi shunaqa. İlimsiz insan, xuddi mana shunaqa ko'zi ko'r insonga o'xshaydi. Agar biron bittamizga bugun ko'zing ko'rsani, sen ko'zing ko'rmayapti, sen johilsan desa inson xafa bo'ladi. İnsan bu narsani yomon ko'radi. Aytadiki, nimaga mana ko'zim ko'r deding? Mana ko'zim ochiq-ku. Men hamma narsani bilaman, men ma'rifatliman deb turib o'zida yuqori narsalarni, yuqori holatlarni da'vo qiladi. Hazrat Ali radhiyallohu anhu marhamat qiladilar. كفى بالعلم شرفا ان يدعيه من لا يحسنه ويفرح به اذا نسب اليه وكفى بالجهل ذما ان يتبرأ منه من هو فيه aytibdilarki ilmga sharaflik jihatdan kifoya qiladiki uni yaxshi qila olmagan odamlar ham da'vo qiladi ilm shunaqangi sharafli narsaki uni hamma da'vo qiladi hamma xohlaydi Mana shu yerda o'tirganlarimizdan birontamiz xohlamaymizki, ya'ni o'zim ilmsizman degan so'zni aytishlikni. Men ilmliman deyishni hammamiz yaxshi ko'ramiz. Biron bir inson aytib qo'ysa-ki, falonchi ilmlik desa xursand bo'lib ketamiz. Agarchi uni qoyillatmasak ham, uni egasi bo'lmasak ham, uni ahli bo'lmasak ham xursand bo'laveramiz. Ilmga sharaf o'laroq mana shu narsa kifoya qiladi dedilar. Ya'ni uni yaxshi qila olmagan insonlar ham da'vo qiladi. Wa yafrahu bihi ila nusiba ilayhi Agar unga nisbat berilsa odam xursand bo'lib ketadi. Xursand bo'ladi. Falonchi ilmli desa, mana ilmli dedi. Mana olim dedi. Deb xursand bo'lamiz. Wa kafa bil jahli zamman an yatabarra minhu man huwa fihi. Endi johillik mazammat o'laroq, yomonlik o'laroq kifoya qiladiki, hattoki johil odam ham uni o'zidan boshqa ekanligini aytadi. Men undan pokman deydi. Men johil emasman deydi. Sen cahilsan de biron bir insonga aytilinsa, yani cahilligi ilimsizligi sababidan aytilayotgan bo'lsa, yo'q, men cahil emasman deydi. Demek, ilim sharafli, ilimsizlik sharafsiz narsa, inson xohlamaydigan narsa. Hammamiz dunyoda eng yüksek maqom, eng yüksek darajalarda, eng yüksek martabalarda bo'lishlikni xohlaymiz, mana shu narsalarni yaxshi ko'ramiz. Agar millat, xalq, musulmonlar jamoasi ilimsiz bo'lib qoladigan bo'lsa, Uni boshqa insonlar, g'ayri dinlar, dinni düşmanları, bizni düşmanlarimiz boshqaradi. Xohlagan ishini qiladi, xohlagan gapini aytadi, bizga qildiradi. Biz bilmaymiz-da, ko'zimiz ko'r bo'lganligi uchun unga ergashib ketaveramiz. Uni orqasidan yuraveramiz. Ha, shunday dedi. Shu gap to'g'ri bo'lsa kerak, shuni aytganida haqiqat bo'lsa kerak, deb turib, uni orqasidan yurib ketib qolamiz. Alloh subhanahu va taolo saqlasin. Endi ilm olish yo'li İlim alış vasıtası hiç kaçan asan bo'lmagan. İlim hiç kaçan asallik bilen hasıl qilinmaydi. Bu, yani bugün yaşlarga aytilinadigan söz ki, ilimni yo'lida her daim meşakkat bo'ladi. Her daim qiyinchilik bo'ladi. İlim bedor pullarni talab qiladi. Töşegimizde, yumuşak o'rnimizda 8 saat uxlab, xohlaganimizcha yeb, xohlaganimizcha o'ynab, ilimni hasıl qilolmaymiz. Tullarimizni harom qilamiz ilm uchun. Issiq kunlarda ko'chaga chiqamiz ilm uchun. Sovuq kunlarda ko'chaga chiqamiz ilm uchun. Har qachonki ilm uchun, ilmni yo'lida harakat qiladigan bo'lsak, bu o'zimizga fazil bo'ladi. O'zimiz uchun yaxshi, o'zimiz uchun manfaatli bo'ladi. Qays bin Kathir rahmatullohi alayhidan keltirilyapti. Aytayaptilarki, "Qala kuntu ma'a Abi Darda radhiyallohu anhu fi masjid Damashq." Ha? Qays bin Kathir aytibdilar ki, men Abu Darda radiyallahu anhu bilan Damashqda masjidda edim. Faja'a rajulun faqala ya Abu Darda inni ji'tuka min madinati Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam fi hadithin balagani annaka tuhaddithu an Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Biz masjidda, Damashq masjidida o'tirgan paytimizda bir kishi keldi-da aytdiki, "Ey Abu Darda, men sizning huzuringizga Rasululloh sallallahu alayhi wa sallamni shaharlardan Madinai Munawvaradan keldim. Kelishimga sabab
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den siz aytgan, siz hadis yani qilgan, siz rivoyat qilgan bir hadis menga yetib keldi. Şu hadis haqida sizden sorab keldim. Deb haligi odam aytdi. Qala ma kanat laka hajatun ghayra. Abu Darda soradılar ki, sen Medine'den Damashqqa kelishingga sabab bo'lgan narsada boshqa hojating yo'qmi? Yani ihtimol boshqa ishing bordir. Boshqa ish bilan kelib shu narsani mendan sorab ketmoqchi dursan. Deganlarda qala la. Yo'q. Boshqa hojatim yo'q, boshqa ishim yo'q dedi. Yana soradılar. Wala ji'ta li tijaratin. Balki biron bir tijoratga kelgandirsan, tijorat uchun kelmadingmi? Deb soradılar. Qala la. Yo'q. Tijorat uchun ham kelmadim. Qala wala ji'ta illa fihi. Faqat kene shu hadisni o'rganish uchun keldingmi? Shu hadisni eshitish uchun keldingmi? Deb soradılar. Qala na'am. Haliga inson aytdi ha. Faqat shu hadisni eshitish uchungina keldim. Qala فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من سلك طريق يلتمس فيه علما سهل الله به طريقا إلى الجنة فإن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يسمع وإن العالم ليستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان في الماء وفضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب وإن العلماء ورثة الأنبياء وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما وإنما ورثوا العلم فمن أخذه أخذ بحظ وافر رواه أبو داود والترمذي وابن ماجه وغيرهم إمام أبو داود الترمذي وابن ماجه وبشقلار روايات خلال كان بو حديثة demek yukarıdaki sözlerden ki, metinlerden ki, Abu Darda radıyallahu anhu haliga hadis sorab kelgan insonga qarab aytdilar. Men Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemni quyidagi sözlerini aytganlarini eshitdim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdilar ki, men salaka tariqan. Kimde kim? Bir yolda yuradigan bo'lsa, u yolda ilm qadiradigan bo'lsa. Boy aytdik, bu yol qaysi yol bo'lishidan qat'i nazar. Qaysidir mamlakat uchun biz safar qilib chiqamizmi? Yo aytganimizdek kun ayni jazigamasida ko'chaga chiqamizmi? Yo hamma uxlab yotgan bomdod paytda ustozning oldiga boramizmi? Yo hamma uxlab yotgan paytda tunda ilm uchun biron bir harakatni qiladigan bo'lsak. Ha? Kimda kim ilm uchun bir harakat qiladigan bo'lsa va ilm, ya'niki, ilm talab qilib harakat qiladigan bo'lsa, sahhalallohu bihi tariqan ilal janna. Alloh subhanahu va taolo mana shu narsasi sababi bilan unga jannatni yo'lini oson qiladi. Ilm talabidagi inson jannatni yo'lidagi inson kabi bir xil bo'ladi. Men ko'p uncha aytaman. Talabalar madrasada o'qiydigan, diniy bilim hosil qiladigan, Alloh subhanahu va taolo uchun, Allohning roziligi uchun ilm o'rganadigan insonlarni agar hayotiga qaraydigan bo'lsak, ularni haqiqiy Alloh subhanahu va taoloning do'stiga aylanib qolganliklarini ko'ramiz. Talabalarni talabi ilmlarini qarab kuzatadigan bo'lsak, hamma ishlarda hayrat bor. Kitob o'qiydi, kitob ochadi, Qur'on o'qiydi. Kitob ochadi, tafsir o'qiydi. Kitob ochadi, hadis o'qiydi. Biron bir narsa yodlaydiki, illo Alloh subhanahu va taoloning roziligi yo'lida harakat qiladi. Demak, kimda kim ilm yo'lida chiqadigan bo'lsa, ilm yo'lida harakat qilib yo'lda yuradigan bo'lsa, Alloh subhanahu va taolo unga u narsa sababi bilan jannatning yo'lini oson qiladi. Va farishtalar talibi ilmga, talibi ilmning yo'llariga qanotlarini yoyishadi. Qanotlarini yoyib qo'yishadi. Va bu ishlardan o'zlari rozi bo'lgan holatda qilishadi. Ya'ni rohatlanib qilishadi, mazza qilib qilishadi shu ishni. Farishtalar o'zlari xohlab qilishadi. Ya'ni qanday bu maqomki, qanday bu darajaki farishtalar oyog'ini tagiga o'zini qanotini yoyib tursa. Bu juda yuqori maqom, juda yuqori martaba. Farishta oyog'ini tagida bo'lgan talabani har bir eshigi ochiq bo'ladi. U uchun hamma yaxshiliklar bo'ladi. Talaba bugun och bo'lib turadigan bo'lsa, Alloh subhanahu va taolo uni o'zi to'ydirib qo'yadi. Talaba yalang'och bo'ladigan bo'lsa, Alloh subhanahu va taolo uni kiyintirib qo'yadi. Talabaga xizmat qiladigan, uni yaxshi ko'radigan, unga muxlis bo'lgan insonlarni Alloh subhanahu va taolo unga ro'para qilib qo'yadi. Buni ko'pchilik inson hayotida ko'rgan. Yoki bo'lmasa ustozlarning rivoyatlaridan eshitganmiz. Ha, eshikdan chiqardim, biron bir so'm pulim yo'q edi. Alloh subhanahu va taolo menga baraka berardi. Alloh yaxshiliklarni ko'p bergan, o'zimizni hayotimizda his qilgan deb qanchadan-qancha o'qituvchilarimiz aytib berishadi.
Demek farişteler talibi ilimini, ayağını asliye özlerini, kanatlarını bu işlerden razı bugün haletlerde yayışadı. Ve alimge osmanlaru yerdegi ve hatta ki deryadegi balıklar hem istiğfar etedi. Osmanlarda kança mevcudat bose, yerde kança mevcudat bose ve hatta suunu tegedegi balıklar hem alim insange, ilim örgengen insange ama kıladı istiğfar etedi. Allah subhanahu ve ta'ala'dan o bendene günahını keçirişliğini soraydı. Ve alimni fazli başka abid bendelerini aldı da huddi ay bilen başka yıldızlarını fazlige okşaydı. Ayını aldı da yıldızlar hiç çinersemez. Yıldızlarını ziyasi hem görünmeyi kaladı. Yıldızlar hatta sezilmeyi kaladı. Yani alim insan bilen addi abid insanını farkı huddi şundayı. Deb Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem merhamet kıldılar. Ulemalar peygamberlerini miras kaldırdır. Peygamberler dinar ve dirhamını miras kaldırışken yok. Peygamberler ilimini miras kaldırıştı. Kim eğer bana şu mirasını aledigen bese, o mulkul nasibe bilen alıptı. Deb Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem merhamet kıldılar. Bu targhib, bu sözler, bu kelamlar etkenimizdeki hammamız için. Avalan var uzam ve başka hammamız için. İlim o'rganishlikka hiç kaçan insanda keç bo'lmaydi. İlim bu Allah subhanahu wa ta'ala'nın nuri. Allah nurini o'zi xohlagan bandalarga beradi. İlim bu Allah subhanahu wa ta'ala'nın bandaga yaxshilikni xohlashligi hisoblanadi. Çünkü qaysi bir bandaga Allah yaxshilikni xohlasa, uni dinde faqih qilib qo'yadi. Dinde tushunadigan qilib qo'yadi. Degani demek Allah bir bandaga ilim berse, ma'rifat beradigan bo'lsa, bu Alloh subhanahu va taolo u bandani yaxshi ko'rishligi bo'ladi. Biz bugun biron bir badavlat insonni ko'radigan bo'lsak aytamizki, bu bandani Alloh yaxshi ko'radi deymiz. Lekin bizning qo'limizda hujjat yo'qki, boylik biron bir insonga belgilangan boylik bu Allohning muhabbatini belgisi emas. Badavlat insonlarni Alloh yaxshi ko'radi degan qavl yo'q. Unaqa so'z yo'q, unaqa kalima yo'q. Chunki badavlat insonlarni mushriklari bor. Badavlat insonlarni kofirlari bor. Badavlat insonlarni Alloh subhanahu va taoloni tanimagan ateist, dinsiz bo'lganlari bor. Dunyo hammaga berilaveradi. U xoh musulmon bo'lsin, xoh kofir bo'lsin. Lekin ilm sharafga ko'taradigan ilm, Alloh subhanahu va taoloning nuri bo'lgan ilm hammaga ham berilavermaydi. Endi bu narsani talab qilish uchun bu narsani talabini yo'lida hammamiz o'zimizni, hayotimizni sarf qilishligimiz kerak. Ulamolarimiz aytadilar. Biz shunday kishilarni ko'rdikki, ular o'zlarini vaqtlari haqida tashvishda edilar. Siz dinoringizni, dirhamingizni qanday saqlab qolish, qanday ehtiyot qilishga tashvishda bo'lgan bo'lsangiz, ular o'zlarini vaqtlari haqida shunday tashvishda edilar. Xuddi shunaqa, bugun hammamizda vaqt bor. Hammamizda imkoniyat bor. Alhamdulillahi robbil alamin bizga bu imkoniyatni bergan Rabbimizga cheksiz hamdu sanolarimiz bo'lsin. Alhamdulillah oxirgi kunlarimizda, oxirgi 5 yillikda qilingan islohotlar, yaxshiliklarda ilmga bo'lgan targ'iblar, ilmga bo'lgan imkoniyatlar kengaydi. Universitetlarni, institutlarni ochilishligi va ilm yo'lida, xoh u diniy bo'lsin, xoh dunyoviy ilm bo'lsin, kundan kunga har kuni bizga kelayotgan yaxshilik xabarlari, yaxshilik bashoratlari faqat va faqatgina bizni xursand qiladi. Aytganimizdek endi yoshlarimizdan va ommaviy hammamizdan so'raladigan narsa ilm uchun endi turish, ilm uchun harakat qilish. Bu millatni, bu mamlakatni ko'tarish bugun yoshlarning qo'lida. Bu dinni rivojlantirish, bu dinga rivoj berish ehtimoli shu masjidda o'tirgan eng yoshi kichkina bo'lgan insonning qo'lidadir. Alloh subhanahu va taolo hammamizni qo'limizni dinga xizmat qiladigan, xalqqa xizmat qiladigan qo'llardan bo'lishligini o'zi muvaffaq qilsin. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا رب. حممز وزين محتاج مز. حاجات لرمز جوزين كفاية بول. مزج الدنيا ده وآخرت دوزين يخشلك لرنا طائلة جن. يا رب. مزنا إلهم يرد يرديان وتوغر إلهم لرنا حاصل قلديان. Va ilmlari foyda beradigan bandalarning qatorida bo'lishligimizni o'zing muvaffaq qilgin. Ya Rob, bu xalqlardan, bu ummatdan, bu insonlarni, bu jamoatlardan inshaalloh yana
İmam Buxoriylarni, Termiziy, Nasafiylarni va boshqa diyorlarimizdan chiqqan ulamolar kabi ulamolarning chiqishligini o'zing muvaffaq qilgin. Ya Rob, ilm yo'lida harakat qilayotgan, xizmat qilayotgan, sa'y qilayotgan barcha azizlarimiz, ilm talabida yurgan yoshlarimiz, birodarlarimizni Alloh subhanahu va taolo har birlarini qilayotgan harakatlarini natijasini dunyoda va oxiratda o'zing ko'rsatgin. Ularning ishlarini har biriga o'zing muvaffaq qilgin. Alloh eng avvalambor bizni zokiralarimiz, hofizalarimiz Qur'onga mustahkam bo'lishligini, Qur'on yodlagan, Qur'onga amal qilgan bandalardan bo'lishligimizni o'zing muvaffaq qilgin. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni hadislarini qalbiga jo qilgan bandalaring qatorida bo'lishligimizni, hech bo'lmaganda amal qilayotgan ba'zi hadislarimiz haqida, mana shu hadislarni matni haqida ilmda bo'lishligimizni ya Rob o'zing muvaffaq qilgin. Ya Rob, bu xalqlarni o'zing har doim yaxshilikda qilgin. Yomon ko'zlardan, yomonliklardan, düşmanlarını zarar afetlerden Allah subhanahu wa ta'ala uzun panahinde asırgan. Halkımızda hayatını bundan ham faravan kılgan. Arkamızda kalgan yıllarını Allah tebarak ve ta'ala barışası inşallah yaşlılık bilen bölüştüğünü, gelecekteki kullarımızın barışası yaşlılık bilen devam yetiştiğini uzun muvaffak kılgan. Ya Rab, halkına hizmetli bölgen, devletimiz rehberi alikleri astıdaki barışı mütesaddi teşkilat azalarını, hadimlerini barışalarını Allah tebarak ve ta'ala hayırlı, berekeli işlerde uzun kuvvetçi, uzun medetçi bölgen. Ya Rab, aralarımızda qarzdorlarimiz bo'ladigan bo'lsa o'zing najot ber. Farzand talabidagilarimizga solih va soliha farzand ne'matini bergin. Alloh subhanahu va taolo bemorlarimiz bor. Bemorlarimizga shifoi komillarni, shifoi tomillarni bergin. Ota-onalarimizni vafot topganlarni o'zing mag'firatingga ol. Hayotlarini Alloh umrlarini uzoq qil. Bizni ularni xizmatlarida roziligini topishligimizni o'zing muvaffaq qilgin. Alloh bu baytingni yo'lida xizmat qilib turgan o'zining hissasini qo'shayotgan har bir sahovat besha birodarlarimiz, bu masjidda avvalgi kunidan to hozirgi kungacha ishlagan har bir ustalarimiz, xodimlarimizdan Alloh subhanahu va taolo qilgan mehnatlariga yarasha ajr, savob, mukofotlarni o'zing yuqori qilib ato aylagin. Ya Rob, bugun masjidda biz bilan birga hozir bo'lgan imomdomlarimiz, ustozlarimizni Alloh subhanahu va taolo qadamlariga hasanotlarni yozgin. Inshaalloh uzoq diyorlardan, o'lkalardan bizni mamlakatimizga o'zlarini ona diyorlarida tashrif qilib turgan va inshaalloh biz bilan bugun duolarda, jumalarda ishtirok qilgan hojakalarimiz, birodarlarimizni Alloh har birlarini bosgan qadamlariga ajr azim hasanotlarni bergin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatihi. Assalomu